Assalomu alaykum, bog'otliklar, Lyuks Dekor magazinini obunachilari. Lyuks Dekor magazini sizlarga yangiliklarni qilishda davom etadi. Ko'rib turganingizdek, yana yangi turdagi lyustralarimiz kelishda davom etmoqda. Ko'ramiz, ichkarida nima gaplar. Ichkariga kirishimiz bilan biz peshtoqlarga qarashimiz bilan bir narsani bilamizki, 2 kunda bir marta aynan mana shu peshtoqlarimiz bo'shab, boshqaldan yana shunday terib qistirib turibdilar. Adashmasam, kunina 50 dona, 40 dona, goh-goh kunlari undan ham ko'proq lyustralar sotilib turibdi va eng zo'rlari magazinimizda olib kelinmoqda. Shunday ekan, bu tarafda deymiz, yangi uslubda ishlab chiqarilgan, high tech uslubida ishlab chiqarilgan lyustralarimiz, bu tarafda katta katta ayvonlarimiz uchun ishlab chiqarilgan maxsus lyustralarimiz, xrustal lyustralarimiz aynan mana shu bizni kiraverishimizda joylashgan. Do'stlar, high tech uslubidagi lyustralar desa, to'g'risi, o'zim ham hech narsa tushunmaydi edim. Kelinglar, ko'rsataman. Ina shu ko'rib turgan lyustralaringiz, ina shu 1, 2, 3si va u tarafdan bor. Bu ko'rib turgan lyustrangiz ham aynan high-tech uslubida ishlab chiqarilgan lyustra deyiladi ekan. Endi bu tarafda dekor panellarimizni ham yangi variantlari kelgan. Ko'rishlaringiz mumkin. Yangi variantlari. Lyuks Dekor magazinida Max Dekor panellari. O'tayam ko'zni quvontiradigan, xonamizni ochadigan, mehmonlarni kelsa o'zini o'zi shunday xursand qilib yuboradigan oboylar. Bizada shunday bir imkoniyat bor, xaridorlar uchun bizdagi oboylarni barchasi nechik bo'lishidan qat'iy nazar hammasi bir xil narxda 170 ming so'm pul. Firmenniy chet eldan keltirilgan va O'zbekistonda ishlab chiqarilgan smestitellar. 50lik, 100lik, 30lik Aristonlar, Termex, Zvezda, EPA, albatta garantiyalari bilan. Сварочный apparat, kompressor qarab yurganlar uchun ham bizda kompressorlar hamda сварочный apparatni 220 voltda ishlaydigan xillari bor. Undan tashqari, hozir sholi sezon, sholi sezonda bizlarga nov kerak bo'ladi. Ko'pincha shunday chumak nasozlar kerak bo'ladi. Nasozlarni tur-turidan, polvon deysizlarmi, EPA deysizlarmi, barcha turlaridan mavjud. Kerak bo'lsa, mashinani o'z uyunda yuvishni istaydiganlar uchun karcherlar ham bor. Barcha sotiladigan tovarlarimizga 100% kafolat beramiz. Biz sizni Lyuks Dekor magazinida kutib qolamiz.